baliq ovuv boshlandi ko'llarning suvi chiqarilib hosil taroziga tushyapti havzalar esa ta'mirlab yangi yil baliqchiligiga tayyorlanmoqda bu tasvirlar yozovonning baliqchilikka ixtisoslashgan baraka bo'ston durdonasi fermer xo'jaligida olingan uning 102 gektar maydoni bo'lib hammasi suv havzalaridan iborat 2023 yilda <laughs> <laughs> fermer xo'jaligi intensiv usulda baliq yetishtirdi Sizlar <laughs> har bir gektarimizdan qirq besh qirq sakkiz sentner hosildorlik ko'tardik bu yerda hozir aksariyat толстолоп oq ok baliq deymiz sazan baliq bor bелый aмур bor черный postra degan baliqlar tashilgan muhtaram -e prezidentimiz bizga shunday imtiyozlar berdiki işte, o'sha baliqchilikni rivojlantirish maqsadida har bir o'sha işte, intensiv usulda yetishtirgan baliqlarimizga har bir tonnasiga -e bir million so'mdan subsidiyalar ajratildi subsidiyadan -e olingan pullarni biz baliqchilik ko'llarimizni rivojlantirish uchun yana sarf etyapmiz yazovon tumanida 87 ta shu kabi ixtisoslashgan baliqchilik fermer xo'jaliklari bor ular 1100 gektarda parxez mahsuloti yetkazyapti ikki ming yilda 6000 tonnadan ziyod baliq el dasturxoniga yetkazildi mana endi 2024 yil hosiliga tayyorgarlik boshlandi har yili masalan o'zimiz uchun yetishtiriladigan 50-60 tonna chavoq yetishtiramiz o'shandan 30-40 tonnasi o'zimizni özümüzü... ko'llarimizga tashlansa qolgan o'n besh yigirma tonnasini qo'shni baliqchilik fermerlarga yetkazib beramiz baliq mahsulotlari ko'payar ekan ovqatlanishda haftaning bir kunini baliq iste'mol qilishga bag'ishlaydigan vaqtlar yetib kelmoqda